Assalom, salom. Bor ekan, yo'q ekan. Gul qishloq degan bir joy bor ekan. Unda bolalar, qizlar katta anhor bo'lib, unda cho'milishar ekan. Aka-uka nomlarini o'zgartirdim. Behruz hamda Akmal degan bolalar ham bor ekan. Ular kichikligida shu anhorda cho'milib, katta bo'lib, suzishlarni o'rganib o'ynashar ekan. Assassa aka-ukalar katta bo'lishadi. Aka bir rus qizini sevib qoladi. Lek olmay Tojikistonga qochib ketadi. Qiz rosa pishiq ekan-u, orqasidan hayyahu deb Tojikiston qaydasan deb yo'l oladi. Ular sevishadi-yu, lekin olishga rusta deb o'ylaydi. Qiz borgandan keyin ular yashay boshlashadi. Uzbiga kelib, keyin to'y qilishadi. Uka ham uylanadi. Uning xotini tatarka bo'ladi. Judayam kambag'al yashashadi, asosan boy bo'lib ketishadi. Akunka bir-biriga mehribon, totuv, ovsunlar, lekin ovsunlaru deganda labba deydigan mas bular. Urushib qolishib, gaplashmaydi. Kunlar o'tgandan keyin, daje yillar o'tgandan keyin yarashib ketishadi. Bu kunlar o'tar, o'tar umrlar, yaxshi yomon bo'lmangiz zinhor. Aka-uka, opa singil, bo'ling intiboq. Rahmat.